Baribir, do'stlar, ish jarayoni bilan qiziqasizlar. Yevropada kim fura bilan ishlayotgan bo'lsa, ana shularni Fransiyadan ortamiz. Баклажка lar, har xil nimalar mana. Баклажка lar pechatlangan, presslangan. Shuni Gollandiyaga olib boramiz. Ana shu bizda fura bo'ladi. Mana. Ko'ryapsizlarmi? Gollandiyaga. Yanvarda oxirlari, числа lari 2026-yil. Do'stlar. Ana shulardan ortamiz hozir mashinaga. Mana ko'ryapsizlar. Shunaqa forma. Shunaqa kiymasak qo'ymaydi. Безопасность. Xavfsizlik uchun. Hozir kelib qara ortish kerak. Qara, bu o'tiribman.